qanday obrazlar bo'yni past qilib ko'rsatadi deb so'raydigan ayollarimizga esa alohida obraz, ya'ni look tayyorladim. Mana bu obrazimizda ko'rishimiz mumkin. Gorizontal chiziqlar, har qanaqa pastki qismini to'la ko'rsatuvchi shimlar va kulotalar, ya'ni kalta, o'sha oyog'imizni topiq qismimizdan ancha tepada turadigan kulota shimlar ham bo'yni birmuncha past ko'rsatib qo'yish xususiyatiga ega bo'ladi. Shu sababli qizlarimizga, ayollarimizga mana bunday obrazlardan ehtiyot bo'lishlarini tavsiya qilamiz. Ha, to'g'ri, bu monoxrom obraz. Ayniqsa mana bunday sumkalar bilan, mana bunday poyabzallar bilan bu juda ham casual, qulay, kundalik shahar uslubi bo'lishi mumkin. Lekin agar biz hozir bu yerda bir necha detallarni almashtirsak, bizning obrazimiz yana ham chiroyliroq bo'lishi mumkin. Masalan, mana shu shimimizni biz monoxrom rangdagi biror bitta yubkaga o'zgartirsak, mana bunday ko'rinishda bo'ladi va bizning bo'yimiz ancha uzun bo'ladi. Ya'ni yelkadan belgacha, beldan oyoq qismimizgacha ikkinchi qism. Mana shu sababli X siluet hosil qilganligimiz uchun bizning bo'yimiz birmuncha uzunroq va balandroq ko'rinishi mumkin. Bu yerda mana bunday obrazga biz mana shunday oyoq kiyimlar qo'yishimiz mumkin, qo'shishimiz mumkin va asosiy tavsiyalarimdan bittasi sumkalar tanlayotganda sumkani uzunroq ko'rinadigan, ozgina bo'yni cho'zib ko'rsatadigan sumkalardan foydalanishni tavsiya qilgan bo'lardim. Mana shunday obrazlarimiz bilan qizlarimiz jozibali, latofatli va maftunkor bo'lishlari mumkin bo'ladi.